Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida axborot texnologiyalari orqali sodir etilgan navbatdagi jinoyat aniqlandi. Tekshiruvlar davomida ma'lum bo'lishicha, Gurlan tumanida yashovchi fuqaro Telegram messenjeri orqali AQSh va O'zbekiston raqamlari nomi bilan ochilgan turli akkauntlardan foydalanib, Android tizimi uchun mo'ljallangan APK kengaytmali zararli dasturlarni tarqatib kelgan. Ushbu virusli ilovalar orqali fuqarolarning mobil telefonlaridagi bank plastik kartalariga oid maxfiy ma'lumotlar, jumladan SMS kodlar masofadan turib qo'lga kiritilgan. Keyinchalik olingan ma'lumotlar bukmekerlik ilovalari orqali qonuniy bo'lmagan tarzda ishlatilib, fuqarolarning bank kartalaridagi pul mablag'lari yechib olingan. Aniqlanishicha, jinoiy yo'l bilan olingan mablag'lar stavkalar tikish orqali yutuq puli sifatida o'zlashtirilib, keyinchalik kriptovalyutaga aylantirilgan. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu jinoiy harakatlar natijasida 157 nafar fuqaroga jami 631 million so'mdan ortiq moddiy zarar yetkazilgan. Shuningdek, gumonlanuvchi fuqaro o'z nomiga va foydalanib kelayotgan mobil sim kartalariga jami 39 ta Humo bank plastik kartasini ulab, ular orqali CryptoBot, Bitget va Binance ilovalari yordamida qariyb 7 milliard so'mlik kriptovalyuta savdosini amalga oshirgani ham aniqlandi. Ayni paytda mazkur holat yuzasidan jabrlangan fuqarolar ro'yxati shakllantirilmoqda. Barcha aniqlangan holatlar protsessual tartibda hujjatlashtirilmoqda. Shu bilan birga jinoyatga aloqador boshqa shaxslarni aniqlash va tergovga ta'minlash maqsadida tezkor qidiruv hamda texnik tadbirlar davom ettirilmoqda.